Do'stlarim, hammaga salom, men Bekzod Osmon. Biz bitta joy topib oldik zombilarga kurash. Kechirasizlar, boshini videoga olmay qolibman. Xullas, urdik, soldik, soldim. O, bittasi o'ldi, yaxshi. Yaxshi. Soldim. Sol. Ha, yaxshi. Ot, sen ham keldingmi? Qayerdasan? Qani, go'shtdan yeb olamiz. Sen nima qilyapsan bu yerda? Sliz bu yerda nima qilyapti? Bu ot. Biz o'ldirdik bu cho'chqa zombilarni. Endi navbat yalmog'izga. Qani, bosdik. 3, 2, 1 ketdi va qo'yib yuborildi. Ul, mana, mana. Ana bittasi o'ldi. Urdik, urdik. Bir-biriga otishyapti bular. Hop, hop, hop. Oh, jonim, oltin olma yeb olamiz. Nima, hammasi menga qarayapti. Yo'qol yaramas, qarama. Kiyimim yo'q. Hazilga ishonishsa edi. Hop. O, bitta ursam hammasi o'lyapti-ku. Ot, o'ldingmi sen? Ha, o'ldim-da. Men o'lganim yo'qman. Mana bu yalmog'izlar bilan bandman. Hammasi o'ldirishib chiqishimiz kerak. Soldik, soldik. Va nihoyat yolg'onimizni bitta o'ldirdim. Yaxshi. Bitta o'ldiribsan-ku. Mana do'stlar, oltin olma ham yeb oldik. Bu yaramas yalmog'izlar hujum qilyapti. O'l yaramaslar, mana, mana. Mana. Oh, zo'r. Qani, buni ham o'ldiramiz, mana. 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 O'ldi. Sen o'ldingmi? Ha, o'ldim-da. O'lganim yo'qman, mana bular bilan solishyapman. Chunki mening oltin olmam bor. Sen narsalarning olib ol. Kamon ot unga yoki. Men esa qilichda solaman. Basharangga. Mana bu bosqichni yutdik. Bitta qolib ketibdi. Qani, ichkaridan kiramiz, soldik. Qayerda? Soldik, soldik. Va mana o'ldi. Mana qo'yadi. Buni yutdik. Endi esa Sliz to'xtanglar. Ichida sen qayerga yo'qolib qolding? Mana orqangdaman, markazda. Mana bu yerda mittagina ikkita sliz bor ekan. Shu ham sinovi, mayli uramiz. So slizga qarab yaxshi. Buni yutdik. Men eng kattasiga qiziqyapti turdim boshidan beri. Buning ichida nima bor? To'xta, sen qayerdasan? Ha, sening oldingga ketyapti. Yaxshi. To'xta, sen men bilan hazillashyapsanmi? Kel mana bu yerga. Bu yerga, bu yerga, bu yerga. Kelding, men qo'y, sindiryapman. Sindirdim, ichida gaz yo'q. Soldim. Itlar hujumga, sen ham urash. Ur, mana, mana, oltin olma yeb olamiz. U jonim kam qolgan edi. Yaxshi o'ldi. Endi nima bo'ldi? Qani? Bu yerda nima bo'ldi ekan? Hech bola. Bu yerda cho'chqa zombi qolib ketibdi. Sen o'tirib qo'y. Sal qorong'iroq bo'lib qoldi. Nima bo'ldi ekan? Do'stlar, video boshidagi bedrock ochilibdi. Biz yutdik. Do'stlar, endi buni olamiz. Va olib, mana bu tepaga chiqishimiz kerak. Oho, muncha tepa. Bu ekanda endi blok olishimiz kerak. Juda ham tezlik bilan. Temir blogim bor ekan, ot chiqyapman. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Qochib tursang bo'lmaydimi to'nk? Yo'q. Yaramas. Ot. Nimaga meni itarib yuborasan? So'tak. Endi borishim kerak. Narsalar yonib ketgan bo'lsa qara. O'la, sen ham o'lding. Na. Ajab bu qaytar dunyo. Bu narsalarim hammasi job-joyida. Hammasini olib olamiz. Blok olib chiqishni boshlaymiz. Hop, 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 hop. Sen u yerdamisan? Men senga loy tashlayman 23 ta. Yarim stakka yaqinlashgan. Hop, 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 hop. To'xtang. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. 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 Do'stlar, qanchalik yaqinman va meni bitta blok qolganda yetdim. Ot, sen ham chiqdingmi? Yaxshi. Ot, endi o'sha olgan narsamizning o'ng tepasiga qo'y. Qo'y, qo'y. Biz qayerga kelib qoldik? Mana bu yerda 3 ta taxta turibdi. Siz yutdingiz. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. 2 ta tabriklaymiz ikkalamizga. Biz yutdik. Kreativ qobiliyati ham berilibdi bizga. Endi mazza qilib uchamiz. Uchdik. No. Qulasak hamisha boqmaydi, kreativda hamma narsani olamiz. Qanday mazza. Like bosing va obuna bo'ling. 250 ta bo'lamiz. Va xayr. Sizlar bilan Beksurat bo'ldi.